Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Bugungi mavzumiz har xil rangdagi dog'lar va pes kasalligi haqida. Ibn Sinoning aytishicha, sitronning siqib olingan suvi rangni toza qilib, sepkilni ketkazadi. Qobig'ining kuyundisi pesga surtilganda yaxshi doridir. Chinor qobig'ida tozalash va quritish quvvati bor. Ko'pincha pesga qarshi ishlatish foydali. Qayrag'och tugunidagi rutubati yuzdagi dog'larni ketkazadi. Ayiqtovonning barglari va shoxlarini qurishidan ilgari ishlatib, ozgina fursat bog'lab qo'yilsa, pes tirnoqlardagi oqlarni ketkazadi hamda tulki kasalligini tuzatadi. Yovvoyi gul, hamishabahorning yaprog'idan quyuq surtma qilib, pesga 6 soatgacha surtib qo'yilsa, yaxshi samara beradi. Buning quyuq surtmasini kuygandan keyin arpa uni iste'mol qilinishi munosib bo'ladi. Yanchilgan gul bahor oftobida dog'iga surtib, qurigunicha qo'yilsa, so'ng uqalab tashlansa, uni tuzatadi. Salomat bo'ling.